Mayli, sog' bo'linglar. Mayli, o'zingiz ehtiyot qiling. Aha, rahmat, xo'p. Zo'r qiz ekan, ma'nolari, gapirishlari o'zini hurmat qiladigan qiz ekan. O'rtoq yaxshi qiz. Muomalasi ham joyida, hech kim bilan ishi ham yo'q. Bir chetda yuradigan qiz. Xullas, shunaqa bo'lib qolganda. Unaqa deyapsan, oldin qanaqa edi? Bitta bolani rosa yaxshi ko'rardi. Juda qattiq yaxshi ko'rardi, jonsanmi? U bola oldida bo'lsa hamma narsani esdan chiqazoradi. Unga bo'lgan mehri, unga bo'lgan hurmatini ko'rsang, havas qiladigan darajada edi. Keyin nima bo'ldi? Bola o'lib qoldimi? O'lgani yaxshi edi. U qizni borini tortib oldi. Prosta u qizdan foydalan. Qiz bechora ishonganidan u uchun hamma narsani qildi. Oxiri u bola prosta foyda uchun yurganini qiz bilib qoldi. Endi ovozini ko'tarib, u bolaga baqirishni boshlaganida, bola qilgan ishlaringiz zapsi bormandi. Nimadir qiladigan bo'lsin, sharmandangni chiqazaman deb qizni ovozini o'chirib qo'ydi. O'shandan beri qizni bolaga bo'lgan ishonchi o'lgan. Даже men ham ko'nglini ola olmaganman. Shunaqa bolalarni deb qizni san bilan menga ham ishonmay qolishadi. Prosta qiz jalkada aldanib qolgan o'rtoq. Aldandi qiz, yolg'on va'dalarga ishonib aldandi qiz. Aldandi qiz, yolg'on va'dalarga ishonib aldandi qiz.